Erkak kishi qachon chinakam xursand bo'ladi? Qachonki oila a'zosi nimadirga erishsa, muvaffaqiyatga erishsa yoki xursand bo'lsa, erkak kishi chinakamiga xursand bo'ladi. Bugun man o'zimni ukamni xursand qilmoqchiman. Hozir ko'pchilikni ko'ryapman, aka-ukalar mol dunyo deb, dunyo matohini deb bir-biri bilan urushib, talashib yuribdi. Bu dunyo matohini saniki maniki emas, bizniki degan aka-ukani Alloh qo'llab-quvvatlaydi, barakasini beradi. Gapni ko'p cho'zmaymiz, ko'rsatamiz o'ziga mashinani. Qanaqa mashina deb o'ylaysan? BMW. Man oldin ham, hozir ham aytadigan gapim bitta: aka-uka bitta odam.